Ulan ben nida gomma toli besa gomma toli tormoz mu ulan şu manan. Doruz boyu UFC ortavasının top 5 jangchisi bilan shug'ullanmoqda. Shog'aslan Mirzamatov Hamzatga qarshi jangi haqida izoh berdi va UFC xabarlari haqida gaplashamiz. Videoga like bosib kanalga obuna bo'lishingizni so'rab qolardim. Kanalimizning statistikasiga qaraganda 70% odam obuna bo'lmasdan ko'ra ekan. Hoziroq obuna bo'ling, chunki biz siz uchun harakatdamiz. Usman Nurmagomedovning navbatdagi jang sanasi ma'lum. Yengil vaznda Bellator chempioni rossiyalik Usman Nurmagomedov navbatdagi jangi bo'yicha batafsil ma'lumot berdi. Unga ko'ra, Nurmagomedov ilk himoya jangini 13-mart kuni San Jose shahrida tashkil etiladigan Bellator 292 musobaqasi doirasida mezbon yurt vakili Benson Hendersonga qarshi jang qiladi. Usman Nurmagomedov so'nggi bor 2022-yilning 18-noyabr kuni Chicago'da tashkil etilgan Bellator 288 musobaqasi doirasida Braziliyalik Patrick Pitbull'ga qarshi jang qilib, chempionlik kamarini qo'lga kiritgandi. Habib Nurmagomedov MMA'dan to'liq ketgandan so'ng Dog'istonliklarning yetakchisi Islam Maxachev bo'ldi. Bu haqida Umar Nurmagomedov ma'lum qildi. Endi barchasi Islam Maxachevning zimmasiga tushdi. U UFC chempioni va bizning yetakchimiz bo'ladi. Habib juda qattiq qo'ydi, hech nimani kechirmasdi. Biz professionallarimiz va endi u ishlarni birgalikda qilamiz. Hamma o'zining ishini qiladi, faqatgina endi Habib ko'proq uyda bo'ladi, dedi Umar. Ko'rishingiz mumkinki, Islam shogirdlariga motivatsiya bermoqda. Avvallari bu ishni Habib qilardi. Я был молодой, я вот, например, в Гажаре ехал, я готовился за месяц, чтобы там бегать, даже не проиграть. Не только у меня было, я всегда у Хаиба это замечал, что едем на сборы, он готовится на сборы, чтобы там всех выиграть. И всех он там выиграл, потому что он здесь же готовился. А у вас пробежали, пришли, последний прибежал, первый вообще без разницы вам. Что будет на этих сборах, тоже без разницы. Главное, я был на сборах, две недели тренировался, в теме был, а сколько пользы взял, вообще никому не важно. Nursulton Ro'ziboyev UFC o'rtavaznining top 5 jangchisi bilan shug'ullanmoqda. O'zbekistonlik MMA jangchisi Nursulton Ro'ziboyev AQShda mashg'ulotlarni davom ettirmoqda. Jangchimiz UFC o'rtavaznining 4-chi raqamli jangchisi Marvin Vettori bilan birgalikda shug'ullanmoqda. Eslatib o'taman, Vettori navbatdagi jangini 18-mart kuni Roman Dolidzega qarshi oktagonga ko'tariladi. Mashg'ulot jarayonlarini ko'rishingiz mumkin. MMA jangchimiz Shohrzan Mirzamatov yana bir bor Hamzatga qarshi bo'lish kerak bo'lgan jang haqida izoh berdi. Assalomu alaykum hammalarga, tinchmisizlar, charchamayapsizlarmi? Shu 2-3 kundan beri qanaqadir ular bilmayman, nida gommi, to'li besa gommi, to'li tormizmi, ular tushunmadim. Biz bo'yda 77 kiloga olganmiz. Taqdir ular ham shu 77 kiloga rozi bo'lgan. 3-4 kun qolganda adashmasam shunaqa 77 vest qilolmaydi yo bu yerda ishganiga 80 urishar ekan eshitdi. Endi shunday katta turnir bo'layotgani uchun o'zimizni bag'rimizga yaqinlaganlar boshqa 80 kiloga mayli rozi bo'ldi, sababi uni o'rniga o'sha paytda o'zi zamini yo'q edi. Yo'qligi uchun 80 kiloga rozi bo'ldim. 80 kiloga rozi bo'lgan 3 kilo unga o'tib beryapmiz degan hamma betarim 500 gram tam 400 grammi bir narsalar dedi. O'zi shunda ham 3 kilosiga rozi bo'ldi. Promijnichni vesda hech qachon dopisk bo'lmagan. Ertalab tarozidan o'tgandan keyin orqamdan bir 15-20 marta tarozidan o'tgan, keyin chaqirishda shu 85 chiqyapti ekanda. Ha, bo'ldi, endi tushib gaplashamiz. Tushsam janob bitsani so'k nimalarni ichib yurgan ekan, уже vest qilibdi dedim. So'rasam shunaqa deb vest qilmagan ekan. Endi bilmadim. Bemalol vaqt bordi abitgacha u 500 gram tashlash muammo emas edi. U qanday hurmatsizlik qilgan bo'lsa, o'shaning uchun unga xuddi shunaqa hurmatsizlik qildi. Biz professionalni bayasmiz aytdim o'shanda, professional ligada urishaman. Razumda qanaqa seriyozni qaramaydigan bo'lsa, boshqa joyda urushib yurasiz, uni hech kim majburlagani ham yo'q. Itaj qachon tayyor bo'ladi deb so'rab qo'yibdi.